Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika janubi qurg'oqchilikdan aziyat chekmoqda. Qishloq xo'jaligiga asoslangan shtatlarda vaziyat tang. Amerika ovozi yaqinda Texasda bo'lib chorvadorlar dardiga quloq tutdi. Texas shtatida qoramol savdosi avjida. Yaylovlar dashlikka aylangan, o't yo'q. Ashley Nolan kabi fermerlar chorvani ertaroq sotib yuborishga harakat qilyapti. Bu esa oson emas. Qiyin bo'ldi. Butun yoz chorvamizning deyarli hammasini birma-bir sotib bo'ldik. Yomg'ir bo'lmadi. Texas shimolidagi Lubbock degan bu hudud faqat ranchulardan iborat. Bu yil odatdagidan 5 barobar kamroq yog'ingarchilik kuzatildi. Rick Kellison qurg'oqchilikdan to'ydik dedi. Eng kuchli qurg'oqchilikni ko'rganman derdim. 60 ga kirdim. Bunisi eng yomoni. Kellison molining yarmini sotishga majbur bo'ldi. Qurg'oqchilik oqibatida narxlar osmon baravar oshib ketdi. Boshqa chorvadorlar qatorida Kellison ham muqobil yo'llarni izlamoqda. Odatda arzon mahsulotlar ham hozir juda qimmat dedi chorvador. Qurg'oqchilik paxtazorlarni payxon qildi. Bu degani boshqa narsalarning bahosi ham osmonga chiqmoqda. Kellison kamroq yem yeb, ko'proq sut beradigan sigirlar yetishtirish ustida 10 yildan ko'proq ter to'kdi. Endi esa ularni pullashga majbur. Nimalarni orzu qilmagan edim. Hozir molni sotadigan emas, uning rohatini ko'radigan payt. Ko'plab fermerlar chorvachilikdan voz kechmoqda deydi u. Faqat pul desangiz va molga joningiz achimasa, ularni sotib yuborish eng oson yo'l. Ammo kelisining o'zi uchun bu juda qiyin qaror. Sigirlarimning oti bor. Birinchi navbatda ular haqida qayg'uraman. Rick Kellison va uning oilasi uchun qoramol asosiy boylik. Shu bois hozircha chidayapti, sotmoqchi emas. Texasda chorvadorlarni xursand qiladigani mol narxining balandligi. Iqtisod chatoq bo'lib turgan paytda bu ayni muddao. Ortiqcha pul qurg'oqchilikdan o'tib olish imkonini beradi. Tanganing ikkinchi tomoni shuki, qoramol kamayar ekan, go'sht narxi oshishi aniq. Sotilgan molning esa qaytish qiyin deyishadi. Yana pul kerak. Qurg'oqchilik hali tugamaydi deb xavotirdaman. Kelasi yil ham ob-havo quruq kelishi aytilmoqda. Mutaxassislar Texasda qurg'oqchilik 10 yil davom etishi mumkin deya taxmin qilmoqda. Shu kungacha Texas shtati chorvadorlari jami 5 milliard dollarlik ziyon ko'rdi. Suvsiz dedi fermerlar, ranchularimiz vayron bo'ladi. Bo'ylab bizni parabolik antenna orqali tomosha qilishadi. Ko'rsatuvlarimiz har kuni Aziya Satuch tizimi C-to'lqini 340 kanalda. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglasangiz bo'ladi. Hotbird sistemasida har kuni kechki 10:00 da, Yamal 201 tizimida jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanal orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda bizni Almaz FM da har kuni kech 11:00 da tinglasangiz bo'ladi. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 87.8 to'lqinlaridamiz. Jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz esa davom etadi.